Rossiyalik blogger Guseyn Gasanov e'lon qilgan tanlovda o'zbekistonlik Hasan ismli yigit eksklyuziv Hammer avtomobilini yutib oldi. Tabriklaymiz. Bu o'zbeklar tanlovlarda ega chiqqan 3-chi mashinadir. Ilgari ham 2 nafar yurtdoshimiz rossiyalik blogerlar qo'ygan qimmatbaho mashinalarni yutib olishgan. Agar video yoqqan bo'lsa, bir donagina like bosib qo'ying. Подарил. У меня сейчас несколько дней день рождения. Как вы думаете, какую я подарю себе?